muomala odoblariga hammamiz diqqat qilmog'imiz, bir-birlarimiz bilan shirin munosabatda, chiroyli muomalada bo'lmog'imiz darkor. Ba'zi odamlarga aytsangizki, birodar, qurs gapirmang. Buncha tajang holatda yurmang deganda nima deydilar? Bunaqa qurs gapirmang, bunaqa qattiq muomala qilmang deganda nima deydilar? İctimai tarmoqlar yetaklaydigan eng katta oqimi sangan nima degan so'zni har bir insonni miyasiga singdirish. Demak bu bilan amru ma'ruf va nahi munkarni yo'qotib, jamiyatni yaxlit jamiyat emas, yakka yakkaga ajratish. Yakka qo'yini bo'rini ovlash oson bo'ladi. Bir boshdan olaveradi. Bir boshdan ikkinchisi gapirmay qo'yaveradi. Senga nima deydi? O'zini maqtab ketishi ham mumkin. Qanday maqtaydi o'zini? Endi men to'g'risini aytaman. Men undoq undoq qilib o'tirmayman, to'g'ri gapni aytaman. Men undoq qilaman, men yuziga aytaman va hokazo. Ikkinchidan, demak, u odam o'zini maqtayapti aslida o'zi. U odam to'g'ri so'zlamayapti, o'zini maqtayapti. Men to'g'ri so'zman, to'g'risini aytaman va hokazo. Hech vaqt esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Biz kelgan xulosa vahiy emas. Mutlaq haqiqat emas. Adashishimiz ham mumkin. Xato bo'lishi ham mumkin. Birovni yuzga gapirib tashadim. Meni so'zim, meni keltirgan dalilim, qalbimdagi, aqlimdagi kelgan xulosa vahiy emas, xato qilgan bo'lishi mumkin. İmam Abu Hanife rahimahullah nima deydilar? İmam Abu Hanife rahimahullah aytadilar kim? Men bir narsaga fatvo beraman. O'ylaymanki, ishonamanki, mening fatvom to'g'ri deb. Lekin meni fatvomga qarama-qarshi berilgan fatvoni ham hurmat qilaman. U ham to'g'ri bo'lishi mumkin. Odamiy zot faqat men to'g'ri desa, xudolik da'vosini qilgan yo payg'ambarlik da'vosini qilgan bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo hammamizga xayr va barakot bersin. Chiroyli muomalada, chiroyli munosabatda bo'lmog'imizni Alloh nasib va muyassar aylasin. Dunyoda chiroyli muomala, chiroyli munosabatga erishmog'imizni Alloh hammamizga muyassar aylasin. Abdulloh Aripov aytganlaridek, dunyo degan shundayin anglab bo'lmas sir ekan. Shoir nima deydi? Dunyo shunday anglab bo'lmas sir. Dunyoning sirri asrorini holi banda anglay olmagan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam dunyoning sirini anglagan odam edilar. Shuning uchun Rafiqul A'la dedilar. Ya'ni Hazrati Azroil kelib, qolasizmi yo o'lasizmi deganda Payg'ambar alayhisalom nima dedilar? Allohning nazdi o'lish menga mahbub dedilar. Qolgan uchun biz siz uchun dunyo bu bir anglanmas bir sir. Goh keng ekan, gohida tuynuksiz qasr ekan. Dunyo kimgadir keng, har bir odamga o'zining miqyosida keng. Dunyo biz sizga keng. Qanday keng bo'lishi mumkin? Qancha odamlar bor, ko'zi ko'rmaydi. U uchun dunyo tor. Minglab odamlar bor. Balnitsalarda kravatda yotibdi. Unga qaraganda biz sizga dunyo kengda. Milliardlar bor, qabrda yotibdi. Uning dunyosi shu qabr. Unga nisbatan biz sizga dunyo kengda. Namoz o'qiyapmiz. Xohlasak ruku, xohlasak sajda, xohlasak chiqib ketamiz, xohlasak va hokazo. Kengda dunyo. Kimgadir bizdan da kengroq. Kimdir bir o'tirganda 1000 bor tasbih aytadi. Kimdir hozir inshaalloh juma namozidan chiqadi-yu bilet olib Makka-i Mukarramada xufton namozini o'qishi mumkin. Demak kenglik sihatga bog'liq, kenglik iqtisodga bog'liq. Kim uchun? Tuynuksiz qasr ekan. O'zi qasr. Lekin bir tuynugi yo'q. Olimlar nima dedilar? Tuynuksiz qasr bu go'r. Qasr bo'lsa-yu, tuynugi bo'lmasa nima foyda u qasrni? G'urbatda g'arib shodmon bo'lmasamish, el anga shafiqu mehribon bo'lmasamish. Gar oltin qafas ichra qizil gul butsa, bulbulga tikandek oshiyon bo'lmasamish. Qasrda bo'lsa-yu, ixtiyori cheklangan bo'lsa nima foyda? Dunyo ham xuddi shunday. Ad-dunyo sijnul mu'min. Hammamiz istiqdo'da o'tiribmiz.
ozgina havoni salqinlashga imkoniyatimiz yetmaydi. Hozir 15 minutdan keyin svet o'chadi, tamam. Tuyunuksiz qasrga tushib qolamiz. Lekin inson hamisha bir sirga asir ekan. Nechuk bilmovdim avval, birinchi muhabbatim, parvo qilmovdim avval, birinchi muhabbatim. Bandani birinchi muhabbati Alloh. Payg'ambar alayhisalom nima dedilar? Kullun kullu mavludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani ka'anna al-bahimata tuntiju bahimata al-jam'a hal tuhissuna fihi min jad'a. Har bir bola tug'ilishda islom fitratiga tug'iladi. Islomda tug'iladi, iymonda tug'iladi. Undan keyin ota-onasi unga ta'sir qilib yo yahudi, yo nasroni, yo bedin qiladi. Aslida tug'ilgan chorvoni qarang, mukammal bo'ladi. Keyin xo'jayini uni quloqini teshadi, badaniga tag'ma bosadi va hokazo. Har bir bola fitratda tug'iladi, iymonda tug'iladi, islomda tug'iladi. Har birimiz ham xuddi shunday. O'tirganlarimiz oxirgi savol bilan murojaat qilmoqchimiz. Hammamizni alhamdulillah, inshaalloh farzandimiz bor, nevaramiz bor, ha? Biz namoz o'qisak 100% shular bizga kelib taqlid qilishadi. 100% joy namozni olib keladimi? Obdastiga tahorat suv olib keladimi? Joy namozga kelib kundalang yotib oladimi? Bizni atrofimizda joy namoz muhabbati shularni qalbida bor. Chunki ular islomda tug'ilgan. Ana undan keyin biz unga ta'sir qilamiz. Televizorni qo'yamiz, qo'liga sotkani beramiz, ajnabiy rus maktabga qo'yamiz. Ana undan keyin to'rt tarafdan ta'sir qilib bedin qilamiz. Qarabsiz, 5-chi sinfdan soch qo'ygan, 7-chi sinfdan tabletka iste'mol qilyapti. 11-chi sinfga borganda, dada, siz hech narsani tushunmaysiz. Hozir zamon boshqa deydi. Uni shu holatga kim keltirdi? Shuni shoir nima dedilar? Nechuk bilmovdim avval birinchi muhabbatim, parvo qilmovdim avval birinchi muhabbatim. Agar o'sha iymon bilan farzand asrab, avaylab voyaga yetkazilsa, farzand chin musulmon bo'ladi. Chiroyli muomalada bo'ladi, go'zal odob, go'zal axloq farzandi bo'ladi. Alloh hammamizni chiroyli odob, go'zal axloqqa yetaklasin, gunohlarimizni mag'firat, dunyo va oxiratimizni saodatman aylasin. Robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasanatan va qina azabannor. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.